Assalomu alaykum hammaga. Biz navbatdagi ko'mir отопление ishimizni bitirib topshirdik, xudo xohlasa. Biz hozir Yangiariq tumanidamiz. Oq masjid mahallasi, Yangi Diyor ko'chasi, 5-uyda Bayrambek og'ani uyindamiz. Yangiariqlar bu yerni Chiqirchi dedi ekanlar. Akajdagi zakasha 7000 chap tarafga kirib ketasizlar. Ana shu yerdagi ko'chada 2-uyda ishni bitirib topshirdik, xudo xohlasa. Bu uyimizda общий hamma narsani o'zlarimiz bilan keldik. Под ключ etib, yoqib, tekshirib, qizdirib topshirdik, xudo xohlasa. Bu yerimizda общий 125 штук alyumin batareyalarimizdan ketdi. 33 metr 32lik, 50 metr 25lik, 26 metr 20lik, 6 metr 100lik, 350-400 kvadratlik kotelimiz 4 kitobli, krannik, mayda chuyda hamma narsani o'zlarimiz bilan kelib bitirib topshirdik, xudo xohlasa. Ishimiz 100% самотёк sistema bo'ldi. Ehtiyoji nasoslar ham qo'yib berdik. Uyimizda общий 8 yera batareya qo'yildi. Общий 10 точка bo'ldi, xudo xohlasa. Bu yana birinchi batareyamiz. Bu yerimiz oxirgi точка. Kotelimizdan 28 metr uzoqlikda. Shuni inobatga olib, uzoqligini hisoblab, bu yerga 20 ni qo'yib berdik. Bu yerimiz 5 3,5 metr yer. Agar kotellar yaqinroq yerda bo'lgan taqdirda bu yerimizga 15 lik qo'yilar edi. Shuni inobatga olasizlar. Shuning uchun 20 lik qo'yildi, do'stlar, oxirgi точка bo'lganligi uchun. Issiqlik tarqatishni inobatga olib, 15 li, 17 li turibdi deb hisoblayverasizlar buni qizdirishini. Bu yana birinchi batareyamiz. Bu yerga 20 lik qo'yildi. Bu uyimizni общий o'zi to'pli pola planlashtirgan ekanlar. 3-4 yil oldin hamma yerni quyib, tayyor etib, keyin buyoqlari pol ekan, endi shu pola do'g'illab hamma yerni tekis etadi ekanlar. Kompensatorlarimiz polni tagida qoladi, oyoq tagina xalaqit bermaydigan bo'lib. Bu dalanini общий 2 yere qo'ydik. Endi bu yerga kirgan yeri bu yerga 20 lik qo'yib berdik. 20 штук. Bu dalanimiz 7 ga 3,5 metr yer. Bu yer oxiridan ikkinchi tochkamiz. Bükümlarimiz ham 90 gradus büküb, rossiyskiy kranniklarimizni qo'yib, rezinalar yonib bitirib berdik. Endi do'shiklarning do'shilishi, devordan ochiqliqlari 4-5 santimetr ochiqliqda. Ertaga xudo xohlasa remontda hech qanday xalaqit bermaydi. Bu ikkinchi batareyamiz edi. Bu yana uchinchi batareyamiz. Bu yoq taraf oxirdan oxirgi tochkaga koteldan bu yoqdan kelishda kotelni iloji boricha o'rtaroqqa qo'yishga harakat etdik. O'zi kotelni iloji boricha uyni bir yoq chetida qo'yib, bu yoq chetini podachabratga tortib yurmang. Kotellar o'rtaliq bo'ladi variant aytish kerak. Hozir bu kotelimiz yana почти o'rtada turibdi. Bu yaqinda 3 batareya bor, ar yaqinda 5 batareya bor. Kotel qo'yishni o'zi отдельный bir tema, shuning uchun kotelni chalim batareyalarga yaqin etib o'rtalikda qo'ysangizlar, sistema shunchalik issiqlik tez borib, tezroq keladigan variant etib o'tirish kerak. Kotel qachon qizdiradi? Suv, issiq suv ketib, kotellar хотя bir yelimchi suv qaytib kelsa, keyin yelimchi suvni qizdirib boshlaydi. Qo'ri sovuq suvni itaylab yotavergan bilan issiqlik qaytib bormasa foydasi yo'q, do'stlar. Shuning uchun kotelni o'rtalikqa qo'yishni ilojini ko'rgan ma'qul. Bu yana uchinchi batareyamiz. Bu yerga 15 lik qo'yib berdik. Bu yerimiz yana kotellar yaqinroq, bu yerimiz ham 5 ga 3,5. Shuning uchun 15 lik qo'yildi. Ikkisi ham 5 ga 3 yerni o'lcham birsini 15, birsini 20 deyilsa, ana shu uzoqligi inobatga olinib qo'yiladi, do'stlar. Bu yana zali. Bu yana zali. Kotelimiz shu devordan oryoqda turibdi. Bu yerga hisoblab 8 ga 3,5 metr yer ekan. 2 oyna bor ekan. Shuning uchun 15 dan 2 yera qo'yib berdik. Mabodo qizg'an taqdirda birisini yarim ilib, ya ponni ilib, birisini ishlatib qo'ysadan bo'ladi, do'stlar. Endi hozir bu kotellar Yaqin batareyalarni самотёк sistemani o'zini ishlatish tartibi bor, do'stlar. Самотёк sistemada kotelga yaqin batareyalar, yaqin degani 10 metr yaqinlikdagi batareyalarni yarim краник larni yarim yarim ilib qo'yish kerak. Shunda oxirlab полный ochiq turadi краник lar. Kotelga yaqin yerlar yarim ilinsa, hamma yerga teng issiqlik tarqaladi. Краник lar полный ochiq tursa, yaqini jonliroq, oxirlari kamroq uradi. Shuning uchun shunday etib ishlatsangizlar, hamma yer bir tekis qizadi, do'stlar. Do'shiklarni do'shilishi, devorlar ochiqliklari bir xil. Bu yerimiz ham pollanadi ekan. Pollangan vaqti shu turbamiz ham polni tengda qoladi, do'stlar. 4-chi, 5-chi batareyalarimiz edi bu. Keyin bu og'amiz bizlarga bir oy oldin ish buyurvadi, zakaz etvadi. Shularni xudo xohlasa bugun uchurdi keldi, bir oy deganda bitirib topshirdik. Hozir zakaz etsangizlar sezon bo'lganligi sababli 1,5 oylik ishimiz bor. Shuni ham inobatga olib harakat etaverasizlar, do'stlar. Bu yerayna 12 li qo'yib berdik. Bu yerimiz 5'e 3,5 ekan bu yer ham. Spalniy уже kotelga yaqinlashib kelayotirganlarimiz, shuning uchun batareyalar sal-sal kichrayib kelayotir. Bu yerimizga 13li qo'yib berdik yana. Подача обратga o'tib ketdi. Bir tekis ham beri. Bu yoq dalani bu yoq tarafida, bu yoq bog' yoqdan kiraverishda проход ekan, koridori bu yere bu eshik soatda 80 marta ochilib beklanadi. Qishni kuni bolalar ko'p yerda bilasizlar, shuning uchun 15lik qo'yildi. Bu yoqdan kelgan sovuqni bu batareya, bu yoqdan kelganni bu batareya qizdirib o'tiradi degan maqsadda ishora qo'yib berdik. Bakimiz ham şuradan chiqarib yubordik. Bu yoq shipirimizdan 3-4 metr uzoqlikda arqayin borib suv solaveradi variant bo'ldi. Bellarimizni ponteyni o'tirverdik. Devorlari bir-birine to'g'ri kelmaydi ekan, zal kichkinaroq, bu yoqlari chiqib solingan ekan. Shuning uchun boyoqda endi xalaqit bermaydi aytib, ponteyni o'tirib yubordik, do'stlar. Bu endi 7-chi batareyamiz edi. Pollarning do'shilishi o'zining razmerida ertaga taxtani qo'yib tashlab qo'yaveradi. Bu endi kuxnisini ham 12li qo'yib berdik. Подача обраткamiz ham şuradan geldi yine. Kotelning yollari 10 metracha 32likdan bo'ldi. Qolgan batareyalari 25likda ketdi. Oxirida 2-3 batareyalarimiz 25likdan ulandi. Batareyamiz uzoqdan ko'rinishi. Bu batareyalarimiz element batareyalari, dur element deb aytiladi. 8 santi, balandligi 50 santimetr. Element, biometal, panelni qo'ysak ham bo'ladimi deb savollar ko'p bo'ladi. Biz endi asosan elementni ichini do'shiklari ulug' bo'lganligi uchun, самотёк sistemaga moslashganligi uchun ko'pincha element qo'yamiz. Mana biometal batareya ham qo'ysa bo'ladi. Uni ham do'shik kichkinaroq, lekin uni qo'ysa bo'ladi. Panelni lekin do'shiklari kichkina, уже qo'yganlar, ko'rganlar bo'lsa biladi. Rezvalari 15lik bo'ladi. Bu самотёк sistemaga moslashmadi, lekin nasos sistemada zo'r ishlaydi, zo'r qizadi, unga kejak batareya yo'q. Bizning ishimiz asosiy самотёк sistema bo'lganligi uchun element batareyalardan qo'yamiz. Ina isho'ri 20lik to'kildi, rezva yo'nildi. Panelida isho'ri 15lik bo'ladi, do'stlar. Shuning uchun ko'pincha asosiy ходовой yurib turgan batareyalarimiz shu batareya, lekin 50 ming so'mdan 120 ming so'madan bor batareyalarimiz har xil turdagilar. Talaba qarab, zakazga qarab qo'yib beraveramiz. Asosiy tavsiya etadigan batareyalarimiz shu. Keyin og'amiz banini qurgan vaqtida hamma yerini to'pli bo'layotgan ekan. Usta dedi, shu to'pli poldan ulaverishning iloji bormi dedi. Iloji bor dedik, lekin kotelda turgan nasosdan qo'shib qo'yasiz, to'pli polni ishlatchakda, keyin shu nasosdan qo'shib qo'yasiz. Dedik, arg'i nasos и bu sistemani aylantirib, suvni yetirib berib turadi. Bu nasos quruq тёплый пол uchun ishlaydi, do'stlar. Agar oryoqni nasosini qo'shmay, quruq bu nasosni qo'shib qo'ysa, yumshoq jonli aylanib yotadi. Issiq suv уже kelmaydi beri. Shuning uchun buni ham, buni ham qo'shib qo'yadi. Ishlatgan taqdirda kunduzgina uyda hamma bo'ladi, свет o'chsa yonsa bilinadi. Kunduzgina полный kechda yotincha тёплый пол ni qo'shib qo'ysa bo'ladi. Keyin kechda nasoslarni tokdan qo'parib, самотёк etish uchun краник qo'yilgan 32lik, ichida eshik, ana shuni ochib qo'ysa, kechda самотёк sistema bo'lib aylanib turaveradi, xudo xohlasa. Bu yerimizda Shimgeni bir brendini yaxshi nasoslaridan qo'ydik. Shimge, Grandfar o'zi asosiy zo'r firmalar, zo'r narsalar, instrumentlar ishlab chiqaradi, uni bilgan biladi, do'stlar. Filtrlarimizni qo'ydik, чтобы bu yerdan zang pang шлак bir narsalar kelganda olib qoladi, ish o'rnini ochib tozalanadi. Tiqilish holatlari bo'lmaydi. Тёплый пол imiz ko'proq vaqt xizmat etadi. Bu yana oxirgi 8 batareyamiz edi. Endi sizlarga котёл lar bilan tanishtirib o'tamiz. Bu uyimizga общий 31,5 million so'm pul chiqdi. Hamma narsasi, котёл i, qo'l haqqisi, material, batareyalar, hammasi shu pul bo'ldi, do'stlar. Kommentariyada ko'p savollar bo'ladi, shuning uchun котёл bilanmi, qo'l haqqi bilanmi, batareya bilanmi degan savollar bo'lgani uchun, shuning uchun aytib turibman. Bu yerimizda o'zlarimiz ishlab chiqarib turgan 4 kitobli, ichida 15 dona turbasi bor. 350-400 kvadratga moslashgan ko'mir котёл, qo'lda yasalgan самоделка ko'mir котёл imizni qo'yib berdik. Bu kattaroq qo'yganligimizni sababi bu yerni подача обратка si ko'proq bo'ldi, объем uzoqroq bo'ldi, to'g'rirog'i. Shuning uchun shu котёл imizdan qo'ydik. Bo'lmasa arg'i 2 kitobli котёл imiz ham qizdirar edi. Объем katta bo'lganligi sababli sal kattarog'idan qo'ydik котёл imiz ham. Bunday nasoslari hozir 100% самотёк sistemada aylanib turibdi. Hech qanday nasos, ventilyator qo'shilmadi. Удалитель imizni ev свет uchun takkab tortib qo'yibmiz. Nasos sistemani ham ishlatish tartibi shunday bo'ladi. Nasos to'qa qo'shilgan vaqtda ikkinchi скорость da qo'yilib qo'shiladi. Уже bir oz, uchinchi скорость ko'p. Shuning uchun ikkida qo'yib, ish pastdagi кранник ilinadi, to'qa qo'shilib aylanib turaveradi. Mabodo nasos bo'ldi, kerakmidi degan taqdirda nasos to'qdan qo'parib, обязательно shu кранник ni ochiq qo'yish kerak. Hozir bu ochiq turibdi, kesa tursa ilik bo'ladi. Agar mabodo кранник ochilmay qolgan taqdirda котёл shaqirdatib qaynab yotadi. Bu nasosimiz 25lik bo'lgani bilan ichini do'shiklari kichkina bo'ladi. Котёл qizdirib italajak, lekin котёл ga pastdan kelishi yo'q. Shu sababli qaynatib yuboradi. Bu уклона qizishini qizdirishida emas sabab, shu кранник ochilmagani uchun, nasosni do'shik kichkina bo'lganligi uchun yetirib berolmaydi. Bu котёл imiz ham alohida mehr berib, pishirgan yerlarimizni odatda qarayib qolar edi. Bundan bir 3-4 joydan beri shunday краска lardan ururibmiz. Undan oldingi videolarda qarayib qolar edi. Sho'llarimiz ham котёл imizni rangi bilan bir xil etib qo'shib yubordik. Hech qanday qaraygan boshqa yeri yo'q. Ha, keyin 3-4 video oldin kommentariyada savollar bo'libdi. Turba o'zlarimizdan desan, turbani qalinligini chalim debdi birisi, keyin yana birisi ishlaringiz чётко ekandan turbani yupqasidan ishlatasizlar ekan deb yozibdi. Bu videoda turbani qalin yupqaligi nerdan ko'rinibdi? Men hali bugungacha shuni o'ylab qisqanaman. Turbamiz, do'stlar, 2,5 стенка qalinligi. Qo'llaringizda штанга циркуль beriladi, любой yerda o'lchab solishtirib olaverasizlar, do'stlar. Yana turbamiz qalinligi 32 25imiz 2,5 стенка bo'ladi. 20likimiz 2,3 стенка bo'ladi. Biza agar xohlasangizlar ham yupqa va ishlatib bilamiz. Nima uchun desalar, biza резва yo'namiz. Yupqa vaja резва yo'nib bo'lmaydi. Уже резва ni yo'ngan taqdirda olib tashlaydi u yupqa bo'lsa, qalin bo'lsa qoladi. Yarmidan yo'nilsa, yarmi qoladi. Shuning uchun. Iloji boricha qalin g'isht ishlashga harakat etamiz и ishlatamiz ham. Yupqa g'isht umuman ishlatilmaydi. Ertaga u 3000, 2000 foyda etaman deb boshqa yerlarda yupqa g'isht tez to'zib qoladi. Endi отопление ishlatish ham bog'liq, do'stlar. Iloji boricha boq suvuna e'tiborli bo'lib, qarab, постоянный suv tursa ichida и do'nglamasa, отопление ni umri uzoq bo'lib ishlayveradi. Shulardan alohida e'tibor berasizlar. Agar boq do'nglagan taqdirda shu котёл chishiradigan и bu pishgan yerlarini yorib holatlari ko'p bo'lgan. Shunga ham e'tibor berasizlar. Agar bu sirtidan yorilsa, gap yo'q, pishiriladi, установка bo'laveradi boshida. Agar ichidan to'shilsa, bu котёл уже брак. Uni biza bilamiz, mabodo shunday holat bo'lganda ham kelamiz, ko'ramiz. Котёл larimiz to'shildi, boshqa ishlatdi deganni foydasi yo'q. Shuning uchun to'g'risini to'g'ri aytib tushuntirib qo'yapmiz, do'stlar. Ventilyator datchiklarimizni ham o'rnatdik. Котёл imizni ichine 25-30 kilo ko'mir sig'adi. 3,5lik лист dan bo'lgan. Sutkasina 30 kilodan 60 kilogacha ko'mir расход etadi, do'stlar. Погода ga qarab и ko'mirga qarab. Iloji boricha briket ko'mir, o'zbek ko'mir yoqqanlaringiz ma'qul. Qozoq ko'mirmi shu yo yaldirab turadigan, qo'lay yuqmaydigan ko'mir asosiy qizg'an vaqtda zo'r yonadi, lekin котёл ni лист ine yopishib qolish ehtimoli bor. Yopishib qoladi ham. Uni issiq vaqtda tozalasa tozalab bo'ladi, lekin котёл sovuq turgan vaqt tozalab bo'lmaydi. Shuning uchun iloji boricha briket ko'mir, o'tin, o'zbek ko'mir yoqsangizlar, котёл ni umri uzoq bo'lib, kamroq vaqtda diqiladi, do'stlar. Ezbislar ham kiyizib berdik. Mo'rlarimiz yuzlikdan bo'ldi. Полный shiferdan chiqib ketdi ezbis ham, mo'rimiz ham. Котёл imizni yoqqanimizga 1,5 soatdan bo'ldi. Ko'mirimizni yonishi. Холостой o'zini bodini yonib turibdi. Hech qanday ventilyator, datchik qapoqlari beklanmadi. O'zi ma'lum miqdorda yetganidan havo so'rib yonib turaveradi, do'stlar. Котёл imiz 4 kitobi bor, ichida 15 turbasi bor. Bundayna yasagan svarchiklarimizni har birisine kim yasasa odi tushiriladi, ya o'zlarini brendi bor. Ana shunday deb mabodo bo'lmag'ay keyinchalik котёл to'shilgan yo boshqa ish bo'lgan taqdirda o'zini ikkalamiz uzatgidin bo'lsa uzatadi, bo'lmasa otib urib boshqa котёл qo'yib beramiz, do'stlar. Котёл imiz bu yerga kelincha 2 atmosfera давление tekshiriladi. 2 atmosfera uydagi vakuum baniyalarga qo'yilgan nasoslar 2 3 2 2 atmosferada o'chib yonib ishlaydi. Ana shu давление da tekshirilgan. Xudo xohlasa to'shish chiqmasligini, qizdirishini, qizishini garantiya. Undan arqayin bo'laverasizlar. Keyin котёл, radiator yetkazib berish xizmatlarimiz ham bor. Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy, To'rtko'l, Ellikqal'a tumanlarida xizmat ko'rsatamiz, yetkazib beramiz. Xorazmda Hazorasp tumani Karvagacha boramiz. Bundan ariyoqlarga boramiz. Shunga qarab aloqaga chiqaverasizlar, do'stlar. Ishimizga 1 yil garantiya, shu 1 yilning ichida kamisi bo'lsa ko'rib, taxlab, uzatib beramiz. 1 yilning ichida. Esa ko'rib, kuzatib boraverasizlar, qo'ldan kelgancha qo'llab-quvvatlab, layklarni bosib, kommentariyani yozib, kanalimiz rivoji uchun obuna bo'lib qo'yasizlar, do'stlar. Videomiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, ko'mir отопление o'tirish istagida yurganlarga yuborib qo'yinglar. Rahmat hammaga e'tibor uchun. Ketirgan vaqtlaringizda rozi bo'lasizlar. Hammaga kerak bo'ladigan ma'lumotlarni, gaplarni aytdim degan umiddaman. Rahmat hammaga e'tibor uchun.